Assalomu alaykum. Bugun City Mallga kelganmiz. Odamlarga savol beramiz. To'g'ri topganga Bambardan sovg'amiz bor. Вы знаете, сколько на сколько играют в футбол? Ну, примерно можете предположить? Ну, шесть человек. Попробуйте еще. Чуть больше. Восемь. Не чуть, намного больше. 20, 22. O'yinchilarmi? Ha. 11 ga. 11 ga 11. Hop, to'g'ri. Ofsayd nima? Ofsayd oxirgi защитник dan oldiga chiqib ketish. Aha, to'ppa to'g'ri. 11 ta, bitta komandada, ikkinchi komandada ham 11 ta, to'ppa to'g'ri. Ofsayd joy bor, o'sha yerdan o'tsa, o'sha joydan tepishadi. Yo'q. Ofsayd nima deganda ofsayd? Mayli, bizning videomizdan ko'rib ko'rasiz. Odamlar soni. Ha, odamlar soni. Общий. 11 ga 11. To'ppa to'g'ri. Bilarkansiz uni. Jarima. Jarima desa ham bo'ladi. Bo'lsa kerak. Yo'q, o'yinchi sal o'tib ketsa, agar защитник dan oxirgiligini, ha, shunaqa. 2017 yil Liga Chempionlar kim yutgan? Real Madrid. Hop, 2018 чемпионат мира kim yutgan? Chempionatmi? Ha, jahon chempionati. Fransiya. To'ppa to'g'ri. Real. Hop, 2018 jahon chempionati? Real. Jahon chempionati Fransiya. Yo'q. Argentina. To'g'ri. В любом случае у нас есть подарок для вас. Это от Бамбара батончик. Если вы на ПП, он без сахара. Можете есть. Очень вкусный. Sizlarga Bambardan sovg'amiz bor. Bu батончик lar shakarsiz, правильный питание da bo'lsanglar, bemalol yesanglar bo'ladi. Bu bananli, bu kokosli. Как раз kerak edi. Sizlar bor, sizlarga ham sovg'amiz bor. Bambar kompaniyasidan батончик lar. Bular shakarsiz. Bu фисташка li, bu kokosli. Rahmat. Sog' bo'linglar. Sizlarga Bambardan sovg'amiz bor. Kokosli bular. Shakarsiz, juda zo'r. Yeb Buni ko'ringlar. qayerdan topamiz yo'qsa? Bular Korzinka da bor. Instagramda ham, hozir Instagram beraman, o'sha yerdan topsanglar bo'ladi. Alloh bugungi rizq. Sovg'amiz bor. Bambardan батончик bananli, bular без сахар. ПП da bo'lsangiz bemalol yesangiz bo'ladi. Sog' bo'ling. Shakarsiz proteinlar, protein батончик lar, bu фисташка li, bu bananli. Sog' bo'lasizlar. Xo'p. Ko'rganinglardek, bugun osongina savol beruvdik. Ko'pchilik topdi. Keyingi safar Xudo xohlasa qiyinroq savol bilan chiqamiz. O'shanga tayyor turinglar, Instagramimizga подписка tashlanglar.